Buxoroda xizmat vazifasini o'tayotgan yo'l patrul xizmati inspektorining xatti-harakatidan norozi bo'lib, uni so'roq qilgan va holatni video tasvirga olib ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan 2 nafar fuqaroga nisbatan sud ishi ko'rib chiqildi. Xo'sh, fuqarolarning xatti-harakati noqonuniy deb topildimi yoki aksincha, holat qay ko'rinishda yechim topdi? Muxbirimiz lavhasida vaziyatga oydinlik kiritadi. Mazkur video tasvirlar joriy yilning 28-noyabr kuni Jondor tumani hududidan o'tuvchi xalqaro M37 avtomobil yo'lida suratga olingan. Yo'l patrul xizmati inspektori xizmat avtomashinasida o'z vazifasini o'tab turgan vaqtida uning ortidan harakatlanayotgan boshqa bir avtomashina haydovchilari inspektorni qoida buzarlikda ayblab, holatni tasvirga ola boshlashgan. Bu ham yetmaganidek, xizmat avtomashinasini boshqarayotgan inspektorga to'xtash ishorasini berib, inspektorni to'xtatgan fuqarolar uni savolga tutishgan. Holatni anglay olmagan xodimni esa likda ayblab, uning shaniga qo'pol so'zlar ham ishlatishgan. O'zlarini adolat himoyachilari deb atagan haydovchilar holatni tasvirga olishgani yetmaganidek, uni qoida buzar inspektor qabilida ayblab, videoni ijtimoiy tarmoqlarda keng omma e'tiboriga havola qilishadi. Tabiiyki, bu vaziyat tarmoq foydalanuvchilari orasida keskin muhokamalarga sabab bo'ladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro tuman sudi tomonidan ushbu sud ishi mazmunan ko'rib chiqildi. Ichki ishlar xodimini xizmat vazifasini o'tash chog'ida tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatgani uchun 2 fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlandi. Shu o'rinda, xo'sh, inspektor chindan ham yo'l harakati qoidasini buzganmi degan tabiiy savol tug'ilishi aniq. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12-apreldagi 172 sonli qarori bilan yo'l harakati qoidalari to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgarishga ko'ra, 12-bobning 83 bandida qayd etilganidek, bir yo'nalishda harakatlanayotgan relsiz transport vositalarini har ikki tomonidan o'zib ketishga ruxsat beriladi. Bu o'rinda qoidalarni yaxshi bilmagan fuqarolar inspektorni nohaq tarzda qoida buzarlikda ayblashgan. Yuqorida keltirilgan holat misolida aytish mumkinki, xizmat libosidagi xodim avvalo inson. Uning ham har birimiz kabi o'z konstitutsion huquqlari bor va xodimning shani, qadr-qimmatini kamsitishga hech kimning haqqi yo'q.